Isroil qiruvchi uchoqlari Bayrut osmonini egallab Hasan Nasrullohga xabar yubormoqda. Hizbulloh rahbarining televizion murojaati vaqtida Isroil portlash to'lqinini yaratishga intilgan va u nutq so'zlashidan avval Isroil mamlakat janubiga havodan hujum qildi. Ehtimol G'azoda urush boshlanganidan beri bu eng og'ir zarbadir. Ushbu videoda so'nggi zarbalar tasviri ko'rsatilgan. Isroil roket markazlarini nishonga olganini aytadi. Hasan Nasrullohning bildirishicha, Isroil shu hafta hujumlari bilan katta harbiy zarba berdi. Unga ko'ra, dushman qizil chiziqlarning barini kesib o'tgan. Avvalida pejerlar, keyin esa dafn marosimida voki-toki simsiz radio uskunalari portladi. Hizbullohning aloqa tizimi nishonga olingan bo'lishi mumkin, biroq Lebanon vaziri ko'pchilik hujumlar uchun Isroilni javobgar biladi va u xalqaro qonunlarni buzayotganini aytdi. Aytmoqchisizki, bu hujumlarning bari xalqaro jinoyat, shundaymi? O'ylashimcha, ha, shunday. Butun dunyo hujumlarning bozorlarda, shifoxonalarda, odamlar motorlarida ketayotganda sodir bo'lganining guvohi bo'ldi. Bular jang maydonida kurashgan odamlar emas edi. Janubiy Bayrutda Hizbulloh hali ham jang maydonida va undan tashqarida o'lgan safdoshlari uchun motam tutmoqda. Aja Maryamning aytishicha, Isroildan har narsani kutish mumkin, ammo biz tomondan erkaklar ham, ayollar ham shahid edi u. Hozircha Britaniya va Amerika tomonidan terrorchi tashkilot deb topilgan Hizbulloh guruhining oddiy uzvlari halok bo'ldi. Hasan Nasrulloh esa dushman jangga kirishganini va Hizbulloh Isroil to'xtamaguncha urushda davom etishini aytdi.